Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev jurnalistlardan salbiy xabarlarni tarqatmaslikni so'radi. Uning aytishicha, yomon xabarlar investorlarni cho'chitadi. Hokim bu so'zlarni Yunusobod City va Mirzo Ulug'bek City loyihasi taqdimotida aytgan. Agar PR maqolalar yomon bo'lsa, bitta ham investor kelmaydi. Agar jurnalistlar odamlar eskisiga qaraganda yaxshiroq joylarga ko'chirilayotganini ko'rsatishsa, unda investorlar keladi deb aytgan Ortiqxo'jayev jurnalistlar qurshovida qolar ekan. Hokimga ko'ra, investorlar kelishi masalasi faqat jurnalistlarga bog'liq. Avvalroq hokim Toshkent City qurilishi uchun 700 investor bilan uchrashgani, ammo ular rozi bo'lishmaganini aytgandi. Ayni damda shahar bo'ylab o'z uylaridan qisqa ogohlantirish bilan majburan ko'chirilayotgan odamlar hikoyalari ko'paymoqda. Ularning ba'zilari yangi uylari qiymat jihatidan mutanosib emasligi yoki yangi uylar hali qurilmagani tufayli ijarada turishganini yozishmoqda. Ayni masala bilan shug'ullangan toshkentlik jurnalist Umid G'ofurovning yozishicha, o'z uyi buzilishi ortidan evaziga yaxshi uy olgan bironta kishini uchratmagan. Agar bunday odamni menga ko'rsatsangiz, men sizga norozi bo'lgan mingtasini ko'rsataman. Ularning ba'zilari hatto boridan ayrilgan, deydi u. Toshkent shahridan aholi ko'chirib chiqarilib, ko'plab sitilar, ya'ni biznes markazlar kim uchun qurilayotgani noaniq. Bu yangi biznes markazlarni kim egallashi, u yerdagi ofislarda qanday kompaniyalar joylashishini hech kim bilmaydi. Agar 700 investor hokimga yo'q deb javob bergan bo'lsa, unda xorijiy kompaniyalar ham bu yerdan ofis olishi dargumon, deydi jurnalistlar.